Qorolbozor tumanida xalq deputatlari viloyat kengashi deputati tomonidan Ramazon oyida tumandagi mahalla fuqarolar yig'inlarida istiqomat qiluvchi yoshlar daftari, temir daftar va ayollar daftariga kiritilgan fuqarolarga pomidor ko'chatlari beminnat tarqatildi. Ushbu ezgu tadbir haqida navbatdagi lavhamizda so'z boradi. Xalq deputatlari viloyat kengashi deputati tomonidan o'zining tadbirkorlik mahsulotlaridan Qorolbozorlik bir guruh nochor oilalarga mehr-saxovat karvoni yetkazib berildi. Unda ishtirok etgan tuman hokimligi vakillari fuqarolarning oilaviy kelib chiqishi, yashash turmush tarzi o'rganilib, kerakli mahsulotlar bilan ta'minlanishi ustidan nazorat qilib borildi. Shu kuni yana bir guruh tadbirkorlar ham Bo'ston mahalla fuqarolar yig'indagi nogironligi bor xonadonlarga tuyaqush sovg'a qilishdi. Ma'lumot o'rnida berilgan pomidor ko'chati larni parvarishlash borasida agronomlarning yetishtirish va sotish borasidagi tavsiyalari ham berildi. Tumanda bunday saxovatpesha insonlarning ko'payishi quvonarli albatta. Ehtiyojmand oilalarni qo'llab-quvvatlash bilan bog'liq xayrli tadbirlar viloyatimiz bo'ylab davom etmoqda. Oldingi dasturlarimiz